Atay toza men sizlarga tekinga ovqatlanishni o'rgataman. Okay. Okay. Yoqimli ishlar, okay, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ya bo'ldi, okay, просто xol-ahvol so'raydi otunimda. Nima deysiz, okay? Albatta, okay, albatta. Voy, uzr, okay, uzr, okay. Men bor uzr lekin, okay. Yaxshi ekan, qo'ling. Olib o'tiring, okay. Yo'q, o'ring. Shayshi ishga pul yo'qmi, okay, sizda? Hol, menga interval bo'ladi-da. Bo'ldi, okay. Olib keltiravering, yeymiz, okay. Okay, qo'ymaysiz. Mazasiga gap yo'q lekin, okay. Olib o'tiring. Piyozdan yeb o'tiring, okay. Yeng, okay. Yo'q, yo'ring. Yemaysizmi endi? Mayli, o'zingiz bilasiz, okay. Sizlarga yoqimli ishlar, okay, yaxshi o'tiringlar. Okalar menimcha salabi qolishdi-da. Qo'yish to'laverasizlar-da, mas pulim bor edi faqat. Yo'q, aka. To'rming sizga, to'rming mamma ukamga. Navoda telegramimiz yo'q. Ha? Shuna berib tura olasizmi, okay? Shuna berib turing, okay, telegramingiz bo'lsa, zo'r narsa go'shtan. Telegram postga kirib, Sara Match bot deb yozsangiz, bizning 400 mingtadan oshgan shularga aytibdik, botimiz chiqib keladi, okay. Nima kerak yo'q? Chiroyli qizlar bilan yaxshi niyatda tanishib, o'tirsanglar bo'ladi, okay? O'zingizlar yakkama qo'yga o'xshab o'tirib bo'ladi. Endi uchunmi aytaman. Talatish qo'ysiz. Qarang, okay. Shundoq start berasiz-da. Rasmingiz bilan lokatsiyangizni tashlaysiz, sizga 1 kilometr yaqin atrof turgan chiroyli qizlar chiqarib beradi. Aynan men o'tiribman-da, okay. Bitta narsa esimdan chiqib qopti-da, okay. Yo'l kiramga pulim yo'q edi, iloji bo'lsa, okay. O'zim yo'l kiramga yetdi deyman. Mayli, endi bir safar 5 kun ketarsiz, okay? Okay. Talatish qilmayapsizmi? Mabodo xafa emasmisiz, okay? Yo'q, okay. Xafa emassiz-ku? Yo'q. Mayli, okay. Xafa bo'lmasangiz bo'ldi faqat, okay?